Portugaliyaning eng zo'r futbolchisi. Ronaldo. Ispaniyaning eng zo'r futbolchisi. Ramos. Germaniyaning eng zo'r futbolchisi. Kroos. Italiyaning eng zo'r futbolchisi. Totti. Argentinaning eng zo'r futbolchisi. Messi. Fransiyaning eng zo'r futbolchisi. Zidan. Belgiyaning eng zo'r futbolchisi. Hazard. Braziliyaning eng zo'r futbolchisi. Neymar. Ronaldo yoki Ramos? Ronaldo. Kroos yoki Totti? Kroos. Messi yoki Zidan? Zidan. Azar yoki Neymar? Neymar. Ronaldo yoki Kroos? Ronaldo. Zidan yoki Neymar? Neymar. Ronaldo yoki Neymar? Ronaldo. Ronaldoni tanlaganingiz uchun Shifu Toys do'konimizdan shu o'yinchoq sizga.